Bugun sizlar eng ko'p so'raydigan Turkiya gilamlarini narxi va sifati bilan ko'rib chiqamiz. Bu ko'rayotgan gilamimizda hozirda Turkiya gilamining Azuri kolleksiyasi bo'lib, razmerlaridan keladigan bo'lsak, 4 ga 7, 4 ga 8, 4 ga 6, 4 ga 5 shunga o'xshash katta razmerlari ham bor. Undan tashqari 3 ga 5, 3 ga 4, 2,5 ga 3,5, 2 ga 3 kabi kichkina razmerlarini ham bemalol kelib ko'rib tanlashingiz mumkin. Turkiya gilamlaridan yana bitta kolleksiyamiz Afra kolleksiyasi. Zichligiga keladigan bo'lsak, Eronni uncha-muncha gilami bilan bemalol raqobat qila oladigan, juda plotnosti mustahkam bo'lgan gilamlarimizdan. Hozirgi vaqtda juda ham bozori chaqqon gilam hisoblanadi. Bu gilamimizni 2 ga 3 dan tortib 4 ga 8 gacha bo'lgan barcha razmerlari bor. Kvadrat metriga kelsak, hozirgi vaqtda 390 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Uchga 5 razmerdagi Turkiya gilamimizni ko'rib chiqamiz. Hozirgi vaqtda bu gilamimiz 270 ming so'mdan kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Bu yildagi eng modada chiqqan ranglarimizdan berezoviy ranglarimiz eng sharqona dizaynda 2 ga 3 dan 4 ga 8 gacha bo'lgan barcha razmerlari bor. Uchga 5 razmerdagi Turkiya gilamlarimizdan yana bittasi Afra kolleksiyasi, kvadrat metr 390 ming so'mdan hozirgi vaqtda 2 ga 3 dan 4 ga 8 gacha bo'lgan barcha razmerlari mavjud. Gilamlardan yana bitta yengilligimiz neoklassik variantda hozirgi vaqtdagi barcha remontlarimizga to'g'ri keladigan minimalizm deysizmi, sharqona deysizmi, barchasiga birdek tushadigan gilamimizda 3 ga 5 razmerda buni 2 ga 3 dan 4 ga 8 gacha bo'lgan barcha razmerlari bor. Kvadrat metrga keladigan bo'lsak, 270 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Uchga 5 razmerdagi yana bitta neoklassik variantdagi gilamimizni ko'rib chiqamiz, eng premium sifatdagi. Bu gilamimizni hozirgi vaqtda 270 ming so'm kvadrat metri, 2 ga 3 dan 4 ga 8 gacha bo'lgan barcha razmerlari bor. Uchga 5 razmerdagi eng premium sifatlarimizdan yana bittasini ko'rib chiqamiz. Kvadrat metri 270 ming so'mdan 2 ga 3 dan 4 ga 8 gacha bo'lgan barcha razmerlari mavjud. 3 ga 5 razmerdagi eng premium sifatlarimizdan yana bittasini ko'rib chiqyapmiz. Neoklassik variantda. Hozirgi vaqtda 270 ming so'mdan kvadrat metrini xarid qilsangiz bo'ladi. 2 ga 3 razmerdan 4 ga 8 gacha barcha razmerlari mavjud. Hozir sizlar bilan Turkiya gilamlarini obzor qilib chiqdik. O'z ko'zingiz bilan bu gilamlarni ko'rib tanlab olishni xohlasangiz, Shinam maskanga kelib xarid qilishingiz mumkin. Bizdan Turkiya gilamlarini xarid qilgan mijozlarimiz uchun bonus sifatida joy namoz va ko'rik qo'shib beramiz.